Kunlarning birida Miya Iroda tog'ini zabt etib, shunday dedi: Do'stlar, bugundan boshlab sizlar bilan bir oy davomida ro'za tutamiz. Boshliq, hazillashyapsizmi? Axir buni qanday eplaymiz? Hazillashmayapman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, mana ko'rasizlar. Oshqozon, xavotir olma. Saharlikdan keyin paydo bo'lgan glyukozalarimiz yetib turar. Boshliq ham och qolgandan keyin buyruqni bekor qivorar. Nima g'am derdim, kutamiz, iloji yo'q. Lekin men ochlikka chidarmikinman a? Ana xolos. Glyukozani ham yeb tugatdik. Endi hammasi barbod bo'ladi. Xaloyiq, vahima qilmang. Menda zaxira glikogenlar bor. Menda ham bor do'stim, zora shu bilan yetib olsak. Boshliqning o'zi yaxshimikan? Ha, bu turishda boshliq fikridan qaytmaydi-yu. Voy xudoyim, og'alar qaranglar, ochlik kelyapti. Endi nima qilamiz? Allohim o'zing sabr ber. Endi vahima qilsakmikin? Sababi menda glikogen tugadi. Afsuski menda ham og'a. Ey mushak, qalaysan? Axir bu do'stimiz gipofiz bezi-ku. Yana bir oz sabr qilib turishing uchun senga o'stiruvchi gormonlardan yuborib turaman. Rahmat do'stim kattakon, sendan minnatdorman. Oshqozon osti bezi, menga ushbu yog'larda ketonlar ishlab chiqarishga yordam ber. Glyukagonlar haqida so'rayapsanmi jigar? Ha-da, energiya kerak. Tushunarli. Mana senga. Oh, bu ajoyib ketonlar. Qara, ochlik ketyapti. Ketonlarimga yoqmadi-da. Voy xudoyim, ey, bunaqangi hech charchamagandim. Boshliqda umuman charchoq alomatlari yo'q. O'shanday svejiy turibdi-ya. Bu endi nima bo'ldi? Voy, nima sanchilyapti? Va nihoyat hujayrani tozalashga ham vaqt bo'lar ekan-u. Bunisi buzilgan, bunisi esa zaharli oqsil. Bular mikroblar, hammasi musorga. Bunisi endi boshqa gap. Bizni ichkaridan tozalashyapti. Bu axir juda ham zo'r-ku. Ha, birodarlar, bizlar endi nima ham derdik? Boshliq baribir haq bo'lib chiqdi. Haqiqatdan ro'za foydali ekan, to'g'ri. Avvallari qiynalganimni bilmagan ekanman. Yaqin orada o'zimni bunaqangi yengil his qilmaganman. Do'stlar, barchangizni tabriklayman. Ro'za tutishni ham mana birgalikda uddaladik. Iftor vaqtiga ham yetib keldik. Endi esa ovqatlanamiz. Yo'q.